Assalamu alaykum hörmətli televizor ko'ruvchilar. Dunya Uyghur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi kündəlik xəvərlər proqramımızga xoş gəldinglar. Mən Hidayət Musacan. Bugün 5-ci ayının 17-ci günü düşənbə. Həmmənlərə məşu vaxtda xeyirlik bolsun. Əziz görürmənlər, tövəndə diqqətinizlər bugünkü xəvərlər proqramımızın təfsilatında bolsun. Amerika, Germaniya, Angliya qatarlıq dövlətlərinin ortaq sahibxanlıq qilishi bilan Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatının namida 12 may günü ötküzülgən məxsus Uyğurlarning kişilik hüquq vəziyyəti haqqındakı tor muhokama yig'ini Xitoy hökumətinin qattiq noroziligiga uchradi. Bu navbatlik yig'inga 50 atrofidagi davlatning Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatidagi elçilərdən başqa yana Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatının münasibətlik əmaldorlari, Dunya Uyghur Qurultiyi, Xalqaro Kechirim Təşkilatı, Kişilik hüquqni kuzatish tashkiloti qatorliq nopuzluq kişilik hüquq və ommaviy tashkilotlarning mas'ullari, tadqiqotchilar va jurnalistlardan bo'lib ko'p sonda kishi qatnashgan edi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Hua Chunying 13 may muxbirlarni kutib olish yig'inida qilgan so'zida bu qitimqi yig'inga sohibxonlik qilgan Amerika, Angliya va Germaniya qatorliq 3 davlatga talbilarcha hujum qilib, bu davlatlar ba'zi hukumatsiz tashkilotlar bilan til biriktirib, Birlashgan Davlatlar Tashkilotining nomini suiiste'mol qilib, ig'vo va yuzaki siyosiy qarashga tayangan Xinjiangning atalmish kishilik huquq vaziyati haqida to'r yig'ini chaqirdi. Biz buningga qattiq norozilik bildiramiz va qat'iy qarshi turamiz. Bu qitimqi yig'in nomussizlarcha ig'vo va yolg'on uchurlar bilan to'lgan bo'lib, Amerika qatorliq oz sondagi davlatlarning yana bir qitimliq nomussizlarcha o'ynagan siyosiy o'yini. Amaliyotda bo'lsa bu yig'in Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga a'zo keng davlatlarning qat'iy cheklishiga uchirdi deb bildirildi va yuqorqi 3 davlatni tarixda boshqa millatlarga qarata irqiy qirg'inchilik ilib berish bilan aybladi. Hua Chunying so'zida yana tig' uchini Dunya Uyg'ur Qurultiyi qaritib mundaq dedi. Dunya Uyg'ur Qurultiyi bo'lsa sepi o'zidan Jongoga qarshi bir bo'lgunchi tashkilot. Bu qitimqi yig'inga qatnashgan atalmish Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun bo'lsa, Jongo hukumati tarafidan bekitilgan bir terrorist bo'lib, uzun yillardan buyon u Xinjiang haqida yolg'on ig'vo tarqitib, diniy asabiylik ideyasini targ'ib qilib, zo'ravonlik va terrorlik harakatlarga qudratqo'llik qildi deb chalvo qildi. Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandi bu qitim Birlashgan Davlatlar Tashkilotida chaqirilgan yig'inda yepilish nutqi so'zlashga taklif qilingan edi. Kulgilik yeri shuki, Birlashgan Davlatlar Tashkilotini bu qitimliq yig'inni boykot qilishga chaqirgan va har qaysi davlatlarning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi elchilarini yig'inga qatnashmaslik haqida qattiq ogohlantirgan Xitoy hokimiyatining bu yig'inga o'zining Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi vakilni qatnashtirishi va yig'inda so'zlash huquqi talab qilishi xalqaro jamoatchilikning qattiq masxirasiga uchradi. Xitoy bayonotchisi Hua Chunying so'zida yana ba'zi g'arb davlatlarining atalmish Xinjiang kishilik huquq masalasi deganni ko'tarib chiqishdagi asosiy maqsadi Xinjiang orqali Jongoni qalaymaqon qilish, Xinjiang orqali Jongoni tizginlash va Xinjiang orqali Jongoning taraqqiyotiga to'sqinlik qilishdan iborat deb ko'rsatdi. Bu qitimqi yig'inga Xitoyning shuncha kuchli besimiga qaramasdan Turkiya vakilining muqatnashi va Turkiya tarafining bu yig'inni yaqindan qo'llashi chet ellardagi Uyg'urlarni alohida mamnun qilgan edi. Xitoy matbuotlarida bo'lsa 12 may Birlashgan Davlatlar Tashkilotida chaqirilgan maxsus Uyg'ur masalasi haqidagi yig'inga qaratgan turli hujumlari uzluksiz davom qilmoqda. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining nomida Uyg'urlarning kishilik huquq masalasi haqida muhokama yig'ini chaqirilgan 12 may kuni Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetimi buningga parallel holda to'g'ri orqali irqiy qirg'inchilikni oxirlashtirish, Amerika hukumatining irqiy qirg'inchilik qarori va buning keyingi qadamlari degan temada guvohlik berish yig'ini o'tkazdi. Yig'inga Amerikadagi yuqori darajalik amaldorlar hamda irqiy qirg'inchilikka uchrayotgan millatlarning vakillari qatnashdi. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining raisi Anurima Bargava xonim yig'inda qilgan ichilish nutqida mundaq deb ko'rsatdi. Xitoy hukumati asosligi Uyg'ur musulmonlarini yig'ib olish lagerlarga so'lash orqali ularga qarata irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilyapti. Bu dunyoda Yahudi cho'ng qirg'inchiligi yuz bergandan buyangi ma'lum bir etnik va diniy guruhga qaratilgan eng cho'ng yig'ib olish lageri bo'lib hisoblanadi. Xitoy hukumati yo'qotish nishoniga ilingan bu millatning nopusini azaytish, umumyuzlik holda bolalarni oilalardan ayirib etish qatorliq usullar orqali qirg'inchilikni tezlashtiryapti. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining muavin raisi Tony Perkins apandi Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratgan bostirishlarini oldingi navbatlik Amerika hukumati bilan navbatdagi Biden hukumatining birdek irqiy qirg'inchilik deb jakarlaganligini qizg'in olqishlaydiganligini ta'kidlab mundaq dedi. Amerika hukumati va xalqarалық tashkilotlar jiddiy holda Xitoyni javobgarlikka tortish va bu irqiy qirg'inchilikni oxirlashtirish uchun texmo ko'p ishlarni qilishi kerak. Shuni alohida eskartish kerakki, irqiy qirg'inchilik deb e'lon qilish bu faqat bir boshlanish. Nihoyatda muhim bir bosqich. Ammo bu xil bostirishning nima deb atilishidan qat'iy nazar, diniy guruhlarga yurgizilayotgan keng ko'lamlik bostirishlarni to'xtatish va uning oldini olish uchun texmo amaliy harakat qo'llanish lozim. Yig'inga qatnashgan boshqa davlatlar amaldorlarimi Uyg'urlar navbatda duch kelayotgan irqiy qirg'inchilikqa qarata Amerika hukumatining Xitoyni javobgarlikka tortishi kerakligini ta'kidlashdi.
Yig'inning oxirida Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining komissari Nuri Turkal apandi 2017-yili tutqun qilingan Uyg'ur shoiri, muxbir va yozuvchi Odil Tunyaz apandini Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining diniy vijdon mahbuslari tizimligiga kirgizganligini e'lon qildi. Tonilgan shoir Odil Tunyaz 2017-yili 12-oyda tutqun qilinib, yig'ivilish lageriga qamalgan va uzun o'tmay yig'ivilish lagerida vafot bo'lgan mashhur diniy ulama Muhammad Salih Damullamning kuy o'g'li bo'lib, uning 2017-yili qiynatisi Muhammad Salih Damullam va ayoli Nazira Muhammad Salih bilan birga tutqun qilinganligi dalillangan edi. Komissar Nuri Turkal apandi so'zining oxirida Xitoy doiralarini Odil Tunyaz apandi va uning oilasidagilarni shartsiz qo'yib berishga va millionlagan Uyg'urlarni lagerlarda rahimsizlarcha tutib turish qilmishini darhol oxirlashtirishga chaqirdi. Yevropa Sharqi Turkiston birligi tashkiloti bilan Germaniya Liberal Demokrat partiyasining yoshlar tashkiloti birlikda 15-may kuni Germaniyaning Myunxen shahridagi Maryam ona maydonida 2022-yillik Beijing qishliq olimpik yig'inini boykot qilish namoyishi o'tkazgan bo'lib, Yevropa Sharqi Turkiston birligining raisi va Dunya Uyg'ur Qurultiyining Yevropadagi siyosiy xizmatlarga mas'ul alohida vakili Asqarjon apandimning stansimizga bildirishicha, bu xil norozilik harakati toki 2022-yili 2-oygacha har shanba kunlari Myunxen shahridagi har qaysi maydonlarda izchil davom qiladi. Namoyish maydonidan stansimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandim Qurultayning bu jihatda boshlatgan norozilik harakatlari va uning inkaslari haqida ma'lumot berib mundoq dedi. Dolqun Aysa apandim bu 2022-yillik olimpik yig'ini bu Beijingda o'tkazilish qaror qilingandan toki hozirgacha Dunya Uyg'ur Qurultiyi izchil turda bunun karşı bu olimpikni boykot qilish hareketini izchil bugungacha davomlashtiryapti va xalqaradan belgilik ta'sir qo'zg'adi Dunya Uyg'ur Qurultiyining qilgan faoliyati. Buningki bir taraqqiyot yo'nalishi, buning keltirgan bir siyosiy unumi haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tgan bo'lsangiz, bu davom qilayotgan Qurultiyning bu faoliyati. Siz deb o'tganingidek bugun shu Beijing 2022-yillik qishki olimpikni to'xtatish bir tarbiga bulup München'da bu namoyish o'tkazilib o'tdi. Olimpik komiteti bu kararını elib Beijing bu salohiyatni bergandan boshlab buning tarixiy bir xatolik bo'lganligini 1936-yili Olimpik komiteti Nasyonal Germaniya tarixiy bir xatolik Olimpik komiteti tarixiy bir leke sürkenlik ibaret bu reallikni eskertib Olimpik komiteti yana o'xshash xatolikni sodir qilmaslik kerak haqida Dunya Qurultiyi va boshqa xalqaro tashkilotlar vaqti ko'p tirishchiliklarni ko'rsatdik, hatto qonuniy doiralardami murojaatlarimizni qilgan bo'lsakmi, ammo Olimpik komiteti yana davomli Xitoyga bu o'tkazish fikridan voz kechgani yo'q. Bu vaqtda Olimpik komitetining munosabat rahbarlari nurg'un xatlar yozildi, hatto video konferanslar o'tkazildi. Ammo Olimpik komiteti yanılı Xitoy hükümeti bu salohiyatni buzishdan voz kechmadi. Ama bu Olimpikning Beijingda o'tkazilishi munosabati bilan dunyoda nurg'unlagan norozilik harakatlari kundan kunga kuchayotdi. Dunya Qurultiyi va Tibet, Hong Kong tashkilotlari birlikda 180 ortiq tashkilot bir koalisyon, bir hamkorlik qurib, buni to'xtatish uchun davomli harakat qilyapmiz. Bu harakat davom qildi. Oldingi kunlarda Olimpik komitetining oldinmi cho'ng norozilik namoyishlarimiz elib berildi. Rahmat sizga. Türkiye'nin 73 vilayetideki advokatlar cemiyetlari oldingi kuni maxsus Sharq Turkiston haqida birlashma bayonot e'lon qilib, Türkiye Cumhuriyetining munosabatlik organlarini Uyg'urlar masalasida mas'uliyatchan bo'lishga, Türkiye xalqini va ommaviy tashkilotlarni Uyg'urlar masalasini har zaman kun tartibda tutib turishga, Birleşken Devletler Teşkilatı ve xalqaroliq barliq organlarni Uyg'urlar duchor bo'layotgan zulm va irqiy qirg'inchilikni to'sib qilish uchun amaliy harakatga o'tishga chaqirdi. Birleşme bayanatda Sharq Turkiston Xitoy Xalq Cumhuriyetining ishg'oliga uchirgan 1949-yildan buyon bu rayonda kishilik huquq tajovuzchilik qilmishlarining butun sohalarda izchil davom qilib kelayotganligi. Bo'libmi Xitoy oshqo'llikqa qarshi turish degan bahona bilan Sharq Turkistonda jazo lagerlarini ta'sis qilgandan buyon Uyg'urlarga qaratgan insoniyatga qarshi jinoyatlarni zo'r darajada oshirganligi. Uyg'urlarning diniy e'tiqod erkinligining og'ir darajada cheklanib, madaniyat meroslarining vayron qilinganligi.
Uyg'urlarning chet elga chiqishi va chet eldagi urug' tuqqanlari bilan aloqa qilishining tamoman cheklanganligi, Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan jinoiy qilmishlarining xalqaro kechirim tashkiloti qatorliq organlar tarafidan to'liq dalillanganligi eskartib o'tilish bilan birga, biz advokatlar jamiyatlari bo'lish sifatimiz bilan bu xil haqsizliklar oldida aslo sukut qilib turolmaydiganligimizni va o'zimizning har zaman mazlum Sharq Turkiston xalqining yenida ekanligimizni bildiramiz deyildi. Türkiye'nin 73 viloyatidagi advokatlar jamiyatlari tarafidan e'lon qilingan mazkur bayonot Türkiye'nin ko'plagan matbuotlarida keng doirada o'rin oldi. Avstraliyadagi strategiyalik siyosat instituti tarafidan yaqinda maxsus Uyg'urlar haqida e'lon qilingan yangidan planlanayotgan oilalar temasidagi eng yangi tadqiqot doklati xalqarada yana bir qitim zo'r g'ulg'ula qo'zg'adi. Mazkur dokladda Xitoyning Sharq Turkistondagi qiz-cho'konlarni majburiy tug'mas qilib etish hamda turli choralar orqali Uyg'ur nopisining ko'payishini g'oyat zo'r darajada cheklash qilmishining amaliyotda tashqi dunyoga ma'lum bo'lgandan-mo ig'ir ishkanligini, Uyg'ur oilalari duch kelayotgan fojianing bir butun millatning hayot mamotiga berib taqilib ko'plagan moddiy isbotlar bilan sharhlab o'tildi. Tadqiqotchi Nathan Rosser va Avstraliya Latrob Universitetining professori James birlikda tayyorlab chiqqan bu dokladda alohida o'rin olgan bir muhim nuqta bo'lsa, o'tgan asrning 80-yillarida yo'lga qo'yilishga boshlagan atalmish planliq tug'ish siyosatining Uyg'ur nopisining ko'payish sur'atini ma'lum darajada cheklash rolini o'ynaganligi. Ammo Xi Jinping davrida sistemalik tus olgan lager qurilishining Uyg'ur nopisini shiddat bilan oziyib ketish qismidagi mubtalo qilganligi bo'ldi. Bo'libmi Xitoy hukumatining qonunsiz bolaliq bo'lishga zarba berish nomidagi turli faoliyatlarining yuqori pallaga chiqishi bilan 2017-yildan 2019-yilgacha bo'lgan oraliqda Uyg'ur nopisining ko'payish sur'atida 50% ga yaqin tuvanlashning o'tirg'i chiqqanligi turli hujjatlar, yozma isbotlar va boshqa faktlar orqali nihoyatda tafsiliy bayon qilindi. Shundaqla zo'r ko'lamlik majburiy tug'mas qilib etish, majburiy homiylik tushirishda qilmishning Xitoy hukumatining imzo qo'ygan Birlashgan Davlatlar Tashkiloti qirg'inchilikning oldini olish ahdnomasidagi aloqador belgilemelerge eğri xilap bo'lgan qirg'inchilik qilmishi ekanligi alohida ta'kidlandi. Dokladda ko'rsatilishicha mushi 2 yildala oz degandimi 160 ming Uyg'ur bu vaqt kam tug'ilgan bo'lib, bu xil g'oyat zo'r nisbatdagi tug'ut krizisi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Dunya miqyosidagi tug'ut ahvolini statistika qilib kelayotgan 71 yildan buyon hech qachon ko'rilib boqmagan hodisa ekan. Hatto dunyoga ma'lumlik Rivanda qirg'inchiligi yoki Suriyadagi ishki urush mazgilidami bu xil zo'r nisbatdagi tug'ut chekinishi ko'rilmagan ekan. Amerika Kengash palatasining a'zosi Marco Rubio dokladdagi bu nuqtani alohida tilga ilib o'zining Twitter betida ham baharlagan hamda bu hol Xitoy Kompartiyasining nishoni Uyg'urlar va boshqa musulmonlar jamoatini butunlay yo'q qilib etish ekanligini ko'rsatdi degan. Bu dokladning avtorlaridan biri bo'lgan Nathan Ross bo'lsa bu vaqtda muxbirlarga so'z qilib, bu hozirgacha ma'lum bo'lgan tarixdagi eng zo'r nopis tuvallishi hisoblanadi. Bu hol Xitoy hukumati ijro qilayotgan oilalarni qayta qurib chiqishga munosabatli siyosatlar, bostirishlar va ijtimoiy kontrollikning qaysi darajaga borganligini eng jonliq namoyon qilib beradi degan. Mazkur doklad e'lon qilingandan keyin Birlashma Agentlik New York vaqti qatorliq axborot vositalari orqa-orqadan obzor maqolalar e'lon qilib, bu vaqtda keng bas munozara qo'zg'adi. Navbatda Xitoy hukumati mazkur dokladni tayyorlashga ishtirok qilgan shaxslar, mutaxassislar va olimlarga tor hujumi qo'zg'ashni boshlab o'tgan bo'lib, bu vaqtda o'xshamagan fikrlar ko'plab o'tirg'i chiqmoqda ekan. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining Xitoy ustidan bu yil 6-oyning 4-kunidan 7-kunigacha Londonda o'tkazishni qaror qilgan tunji qitimliq sotining tayyorlik xizmatlari asosiy jihatdan tamomlandi. Bu qitim chaqiriladigan tunji sotning amaliy ahvolini Dunya Uyg'ur Qurultiyining YouTube va Facebook sahifasi orqali naq maydondan to'liq ko'ra olasiz. Dunya Uyg'ur Qurultiyi markaziy organining istansimizga bildirishcha 4 kun davom qiladigan bu qitimqi sud tamoman ommaga ochiq bo'lib, Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga o'zini oldin tizimlatgan har qanday kishi sudga haqsiz holda qatnasha oladi. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining bosh sudchisi Jeffrey Nice apandining bevosita riyosatchiligidagi 9 kishilik baholash hay'ati 4 kunlik sud jarayonida jazo lagerlari shohidlari, oilasi vatan ichida ziyonkashlikka uchragan Uyg'urlar, Xitoyning Uyg'urlarni asos qilgan yerlik xalqlarga qarata ilib berayotgan irqiy qirg'inchilikni va boshqa turli jinoiy qilmishlarini dunyoga oshkorlashda muhim rol o'ynagan chet ellik tadqiqotchilar va jurnalistlardan bo'lib, 50 nafardan ortiq kishining Xitoy ustidagi arz va shikoyatlarini anglab o'tadi. Koronavirusi sababli bu shohidlarning ko'p qismi tor orqali guvohlik berishga hozirlanmoqda. Dunya Uyg'ur Qurultiyi va boshqa shohidlar hozirga qadar Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga 15 ming betlikdan ortiq arznoma sungan bo'lib, Uyg'urcha arznoma va guvohlik materiallarini ratlab inglizchaga tarjima qilish va arxivlashtirish xizmatlari asosiy jihatdan tamomlandi. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi hech bir oldin hukm va yoki taxminga asoslanmagan holda dalillarni tekshirib, barliq bo'lgan material va faktlarga qarab oxirgi hukmnomani e'lon qiladi.
Hökumətlər və xalqaralıq təşkilatlar o'ttirg'i chiqqan shu dalil asosidagi hukmnoma orqali o'zlarining xalqaralıq məcburiyyət və javobgarlıqlarını tonib yetadi. Agar Xitoy davlatining Uyg'urlarga qaratgan qasddan o'ltirish, qul qilish, o'rinsiz turmaga silish, qiyin qistoq, bosqinchilik va boshqa jinsiy zo'ravonlik, majburiy tug'mas qilish, majburiy g'oyib qilish, bolalarni ota-onalardan majburiy ayirib etish, Xitoylar bilan majburiy to'y qildirish va inson organlari tijoratidagi boshqa jinoyatlarni sodir qilayotganligi Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi tarafidan rasmiy isbotlanib hukm chiqarilgan taqdirda, bu hukm har qaysi davlatlar va xalqarалық organlar uchun zo'r qonuniy asos bo'la oladi. Gerçi Xitoy davlati xalqaro irqiy qirg'inchilik ahdnomasiga imzo qo'ygan davlat bo'lsa-mu, afsuski Xitoy bu deloning xalqaro jinoyat sudida yoki har qanday bir xalqarалық adolat sudida ko'rilishga qarta to'sqinlik qilish imtiyoziga ega bo'lgani uchun tamoman mustaqil bo'lgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi qurib chiqilgan edi. Mazkur sudning faoliyatlaridan qattiq sarosimiga tushgan Xitoy hokimiyati bu yil 26 mart kuni Angliyadagi 9 shaxs va 4 o'ringa yomon niyat bilan ig'vo tarqatgan, yolg'on uchur tarqatgan degan bo'hton bilan jazo yurgizganligini e'lon qilganda mazkur tizimlikka Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi bilan uning bosh sudchisi Jeffrey apandimni kirgizgan edi. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi bu yilning oxirigacha sotlash va hukm chiqarish xizmatlarini tamomlashga hozirlik qilmoqda. Bu yil 6 oyning 4 kunidan 7 kunigacha Londonda o'tkaziladigan tunji sudga bevosita qatnashadigan shohid, guvohchi va arzdorlarni kutib olish va mehmonxonaga o'rinlashtirish xizmatlariga Dunya Uyg'ur Qurultiyi London ishxonasi bilan Angliya Uyg'ur jamiyati birlikda mas'ul bo'ladi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dunya Uyg'ur Qurultiyi televiziyasi kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundik. Keyingi qitimliq programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.